Assalomu alaykum. Bugungi sahifalarimiz ro'yxatini kuzata turib, bir gap ko'ngildan kechdi. Odamzod orzu bilan yashaydi. Ayniqsa bayram bahona ezgu tilaklar bildiriladi. Ularni ro'yobga chiqaradigan mustahkam zamin nomini tinchlik deydilar. Tinchligimiz barqarorligini ta'minlash uchun esa bayramlarda ham, fasllar injiqligida ham kunu tun sergak turgan martlar bor. Ana shu martlar haqida hikoya qiluvchi Vatanparvar ko'rsatuvi yana efirda. Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida 6 yo'nalishda ofitser kadrlar tayyorlanadi. Mintaqamizda bu sohada yagona bo'lgan mazkur oliy harbiy ta'lim muassasasi va harbiy qism joylashgan shaharchani qisqa fursatda jahon standartlari asosida barpo qilishda quruvchilar, harbiy xizmatchilar juda katta jonbozlik ko'rsatishdi. Fidoilarcha xizmat qilgan ana shu insonlar O'zbekiston Respublikasi nomidan rag'batlantirildi. Ta'lim muassasasi va harbiy qismga berilgan avtobus va Nexia 3 avtomobili harbiy xizmatchilarga ajoyib yangi yil tuhfasi bo'ldi deyish mumkin. Tabrik uchun so'z olganlar harbiy institutning mintaqamizda tengi yo'qligi, endilikda kursantlar o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lish uchun oldingidan-da kuchliroq o'qib o'rganishi lozimligini ta'kidlashdi. Mukofotlarni topshirish marosimida ta'kidlanganidek, harbiy shaharchaning qisqa muddatlarda qad rostlashida quruvchi va harbiy xizmatchilarning hissasi juda katta. Xususan 8 oyning o'zida harbiy shaharchada 55 ta bino barpo qilindi. Shu bois davlatimiz rahbari biroz avvalroq ushbu muassasaga qilgan tashrifi chog'ida quruvchi va harbiy xizmatchilarning mehnatini munosib taqdirlash to'g'risida tegishli topshiriqlar bergan edi. Marosim davomida majmuada olib borilgan bunyodkorlik ishlarida jonbozlik ko'rsatgan yurt posbonlariga harbiy unvonlar, faxriy yorliq, qimmatbaho va esdalik sovg'alari, quruvchi va muhandislarga esa faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. 2020 yil bilan butun harbiylari, ya'ni o'zimni kasbdoshlarimni chin qalbimdan tabriklayman. Niyatim shu, harbiylarimiz uchun xizmat qilsin. Shu qurgan binolarimizni o'sha yurt boshimizni o'zlari kelib ochganlari biz uchun katta sharaf, biz quruvchilar uchun. Yanvar Vatan himoyachilari kuni va qurolli kuchlarimizning 28 yilligi munosabati bilan Mudofa vazirligi tomonidan joylarda vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati shiori ostida vatanparvarlik oyligi tadbirlari o'tkazilmoqda. Harbiy qism va muassasalarda esa turli uchrashuvlar, tadbirlar avj olgan. Vatanparvarlik oyligi doirasida O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Unda Zangiota tumanidagi umumta'lim maktablari o'quvchi yoshlari, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari hamda kollej o'quvchilari faol ishtirok etdi. Ekskursiya davomida yigit-qizlar oliy harbiy ta'lim muassasasida o'tgan vaqt davomida amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar, harbiy xizmatchilar va kursantlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. O'quvchilarni yaratib berilgan shart-sharoitlarda, unda tashkil etilgan o'quv xonalari hamda o'quv laboratoriyalari bilan tanishtirib chiqdik. Bundan tashqari biz harbiy texnikalar bilan tanishtirdik. O'quvchilarni bu bilan biz armiyaga bo'lgan, umuman xalq va armiyani birdamligi prinsipi asosida bu vatanparvar ruhiyatini oshishga yana yordam berdi deb o'ylayman. Tadbirning badiiy qismi konsert dasturi bilan davom etdi. Yurt himoyachilarining jangovar chiqishlarini o'quvchi yoshlar zavqu shavq hayajon bilan tomosha qildilar. Biz bugungi tadbirga tashrif buyurganimizdan juda ham xursandmiz. Ushbu tadbirda sharoitlarni bizga juda ham yaxshi ko'rsatib berishdi. Biz boya ko'rib o'tganimizdek, harbiy laboratoriyalarni ham ko'rdik. Harbiylarimizning qanday texnologiyalar bilan ularni jihozlanganligini biz ko'rib chiqdik. Biz bu tadbirga tashrif buyurganimizdan juda ham mamnunmiz. Qurolli kuchlar akademiyasida ham vatanparvarlik oyligi munosabati bilan poytaxtimizdagi 20 ga yaqin umumiy o'rta ta'lim maktablarining o'quvchilari ishtirokida ochiq eshiklar kuni yuqori saviyada tashkil etildi. Tadbirning ochilish marosimida so'z olgan mas'ul ofitserlar ertamiz egalarini harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli sa'y-harakatlar xususida alohida to'xtalib o'tishdi. Shundan so'ng o'quvchilar e'tiboriga Qurolli kuchlar akademiyasining faoliyati, kursantlar uchun yaratilgan
shart sharoitlarga bag'ishlangan videorolik namoyish etildi. Ekskursiya davomida maktab o'quvchilari akademiyaning shonli tarixi, kechagi va bugununi o'zida aks etgan muzey eksponatlari yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Ta'lim muassasasining kutubxonasida kursantlar bilim malakalarini oshirish, dunyo qarashlarini yanada boyitish uchun eng zamonaviy o'quv qurollar, qo'llanmalar, o'zbek va jahon adabiyotining sara asarlari mavjud. Shu kuni o'quvchi yoshlar kutubxonadagi mavjud shart-sharoit, imkoniyatlar bilan ham tanishish asosida akademiyada tahsil olayotgan kursantlarning vatan ravnaqi, sadoqat, qaysi kasbning egasi bo'lishdan qat'iy nazar, asosiysi jamiyatga kerakli inson bo'lish, yetuk mutaxassis sifatida shakllanish xususidagi fikr mulohazalarini tingladilar. Akademiyaga birinchi bor kelishim. Ochiq eshiklar kuni munosabati bilan tashkil etilgan ekskursiya shaxsan menga bir olam taassurotlarni berdi. Qurolli kuchlar akademiyasi faoliyatiga doir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bu yerda kursantlar uchun barcha imkoniyatlar bor. Faqat ulardan o'qish, izlanish, o'rganish talab etiladi. Bugun akademiyaga kelgan sinfdosh, tengdoshlarim orasida harbiy xizmatchi bo'lishga qiziquvchilar juda ko'p. O'ylaymanki, ular vatan himoyachisi bo'lishdek sharafli kasbga munosib bo'lish uchun nimalarga e'tibor qaratib, qanday harakat qilish borasida kerakli xulosani chiqarishga sabab bo'ldi. O'quvchi yoshlar uchun eng qiziqarli va hayajonli bo'lgan jarayon o'qotar hamda guruh qurollarining ko'rgazmasi bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Qurolli kuchlar akademiyasining hovlisi. Bu yerda yig'ilganlar ta'lim muassasasi kursantlari tomonidan ko'rgazmali jangovar chiqish hamda faxriy qorovulning saf tortishini bevosita kuzatish imkoniga ega bo'ldilar. Yurt o'g'lonlarining har bir harakatlari o'quvchi yoshlarda katta ta'sirot qoldirish bilan birga ular qalbida vatanga bo'lgan muhabbatni, harbiy xizmatga bo'lgan ishtiyoq, qiziqishni yanada oshishida muhim o'rin tutish bilan ahamiyatli bo'ldi. 14-yanvar vatan himoyachilari kuni arafasida Sharqiy harbiy okrugga qarashli harbiy qismlarning birida ham harbiy qurol aslaha hamda jangovar texnikalar ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Unda keng jamoatchilik, o'quvchi yoshlar qamrab olindi. Ishtirokchilar jangovar texnika va o'qotar qurollarning xususiyatlari, imkoniyatlari yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Dar haqiqat bu kabi ko'rgazmalarni tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad ertamiz egalarining harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishi, ishtiyoqini yanada oshirish, mustahkamlashda, vatanga sadoqatli bo'lish, milliy armiyamiz qudratini namoyon etishda muhim ahamiyat kasb etadi. Vatanparvarlik oyligi doirasida Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi markaziy o'yingohda Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari o'rtasida qo'l jangi bo'yicha ko'rgazmali chiqish musobaqasi o'tkazildi. Qizg'in bahs-munozaralarga boy tarzda kechgan okruglar sharafini himoya qilishga bel bog'lagan yurt o'g'lonlari kuch sinashdi. Vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati shiori ostida o'tkazilgan musobaqada jamoalarning ko'rgazmali namoyishda qo'llagan akrobatik usullari, oyoq va qo'l bilan berilgan zarbalarning, kuch birligi, vaqt reglamentiga alohida e'tibor qaratildi. Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlaridan iborat hakamlar hay'ati har bir ko'rgazmali chiqishlarni baholab bordilar. Yakuniy natijalarga ko'ra Sharqiy harbiy okrugning jasorat jamoasi birinchi o'rinni egalladi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugining alanga jamoasi ikkinchi o'rinni, Toshkent harbiy okrugining yo'lbarslar jamoasi uchinchi o'rinni qo'lga kiritishdi. Shuningdek, G'uzor tumanidagi harbiy qism g'alabaga bo'lgan kuchli ishtiyoqi uchun nominatsiyasi bo'yicha taqdirlandi. Shimol-g'arbiy harbiy okrug tomonidan vatanparvarlik oyligi tadbirlari ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Nukus shahridagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida jasorat darslari bo'lib o'tdi. Bir guruh harbiy xizmatchilar va qurolli kuchlarimiz faxriylari yoshlarga milliy armiyamizda amalga oshirilayotgan islohotlar, muddatli harbiy xizmatchilar uchun yaratilayotgan keng ko'lamli sharoitlar, oliy harbiy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish tartibi xususida so'zlab berishdi. Samimiy ruhda kechgan uchrashuvlarda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar.
Vatanparvarlik oyligi doirasida poytaxtimizdagi madaniyat va istirohat bog'lari, ko'ngilochar savdo markazlarida ham qator tadbirlar o'tkazilmoqda. Jumladan Toshkent City majmuasida vatanga qasamyod matnining mazmun mohiyatini yurtdoshlarimizga yetkazish bo'yicha ma'naviy marfiy tadbir o'tkazildi. Unda yurt himoyachilari tomonidan vatanga qasamyod matni o'qib eshittirildi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar safiga kirar ekanman. Davlatim timsoli bo'lmuş muqaddas bayroqni o'pib, buyuk ajdodlarimning pok ruhlari oldida vatanimning mustaqilligini, uning sarfatlarini, ona xalqimning tinchligi va osoyishtaligini, milliy manfaatlarini so'nggi nafasimgacha himoya qilishga tantanali ravishda qasamyod qilamiz. Tadbirlarimiz nafaqat Toshkent shahrida, balki barcha viloyatlarimizning tumanlarida chekka-chekka qishloqlarda, ovullarda ham davom etib kelmoqda. Bugun ko'rdimki, bunday tadbirlardan albatta xalqimizning ko'ngli shod. Xalqimizning kayfiyati juda ham ko'tarinki. Harbiy orkestr jamoalari tomonidan namoyish etilgan konsert dasturi yig'ilganlarga bayramona ruh bag'ishlagan bo'lsa, yurt himoyachilarining jangovar mashqlarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmali chiqishlari yoshlarning harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirdi. Hali yangi yil shukuhi tark etib ulgurmagan shu kunlarda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlar vatandoshlarimiz tomonidan iliq qarshilanmoqda. Ayni kunlarda mamlakatimizda yangi yil shukuhi qatori vatanparvarlik oyligi ham davom etmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy orkestri unda faol qatnashmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli Kuchlar Oliy Bosh Qo'mondoni tomonidan 2019 yil 15 dekabrdan 2020 yil 15 yanvarga qadar vatanparvarlik oyligini o'tkazish bo'yicha tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Ushbu dastur asosida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari orkestri tomonidan ochiq osmon ostida konsert dasturlari namoyish etilmoqda. Mana bugun bayram shukuhida hamma kayfiyatlar juda ham yaxshi. Harbiy orkestrimiz kuylarini hamma sovuq bo'lsa, sovuq bo'lishiga qaramasdan hamma miriqib, mazza qilib kelib tomosha qilyapti. Hamma bayram kayfiyatida, juda ham yaxshi. Yurtimiz bo'ylab uyushtirilayotgan bu kabi amaliy tadbirlar xalq va armiya o'rtasida birdamlik ko'prigini o'rnatishda muhim omil sanalib, fuqarolarimizni vatanparvarlik oyligida faol bo'lishga, xalq va armiya birligini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Har bir yil quvonch shodliklarga to'liq bo'lishi uchun tinchlik xalqonlari yanada xushyor, chuqur bilim, professional tayyorgarlik, yuksak mahoratlarini ishga solishadi. Bunday xislatlar ularda dala o'quv mashg'ulotlarida shakllanib boradi. Qurolli kuchlar akademiyasi kursantlari ham yangi yil arafasida dala o'quv maydonida o'z mahoratlarini boyitdilar. Nazariya va amaliyot uyg'unligi bugun harbiy kadrlarni tayyorlashda e'tibor qaratilayotgan eng muhim jihatlardan biri. Qurolli kuchlar akademiyasining 3-chi bosqich kursantlari bilan ham dunyoda kuzatilayotgan jangovar harakatlardan kelib chiqib, amaliy o'quvlar o'tkazildi. Bugungi kunda Qurolli kuchlar akademiyasi kursantlari bilan o'tkazilayotgan amaliy otish mashqlarida asosiy e'tiborni jahonda va mintaqamizda sodir bo'layotgan qurolli to'qnashuvlarni xarakterini chuqur tahlil qilgan holda amaliy mashg'ulotlarda asosan oddiydan murakkabga tomon rivojlantirib borib o'quvchilarimizning amaliy ko'nikma va malakalarini turli xil jangovar texnika qurollaridan o'qitish bo'yicha amaliy ko'nikmalarni takomillashtirishga qaratilgan. Kursantlarimizni real sharoitlarda hisobga olgan holda amaliy otish mashqlarida tuzatmalar kiritish orqali amalga oshirilayotgani bugungi kunda e'tiborga loyiq hisoblanadi. Dala o'quv maydonining birinchi nuqtasida BTR 80 jangovar mashinasidan yangicha usulda otishlar amalga oshirildi. Zirhli texnikadan amaliy otish mashqida shartli dushmanning ehtimoliy harakatlari inobatga olinib, otish istehkomlarini o'zgartirgan holda turli masofalardagi yuruvchi va paydo bo'luvchi nishonlarga o'q uzildi. Bunda asosiy e'tibor kursantlarning mustaqil qaror qabul qilgan holda mashq bajarishini ta'minlashga va tezkorlikka qaratildi. Balatlik, balatlik, ben zirh uç. Mana biz hozir
ekipaj tarkibida BTR-80 rusumli jangovar texnikasidan o'quv ochiq amaliy mashg'ulotni bajardik. Ko'tarilgan nishonlar barchasi yakson qilindi. Shu bilan birgalikda hozirda dala o'quv maydonida biz taktik tayyorgarlik, avtomobil tayyorgarligi, jangovar mashinalarni haydash, muhandislik tayyorgarligi hamda otish tayyorgarligi fanidan olgan nazariy bilimlarimizni amaliy mashg'ulotlarda mustahkamlab bormoqdamiz. Bugungi o'tkazilayotgan mashg'ulotlarning asosiy farqlari shundaki, maqsad otib nishonlarni yakson qilish emas, balki otishgacha bo'lgan jarayonga tayyorgarlik masalasi, hamkorlikda bajariladigan masalalar, noqulay pozitsiyalardan turib, noqulay sharoitlarda o'q otishni kiritish bu real jangovar harakatlarga yaqinlashtirib o'tkazilish ko'nikmasini shakllantirish. Ikkinchi o'quv nuqtasida Dragunov merganlik miltig'idan otish mashqlari bajarilmoqda. Dala o'quv maydonining boshqa bir nuqtasida esa yirik kalibrli merganlik miltig'idan 1200 metr uzoqlikdagi nishonlarga amaliy otish mashqlari olib borildi. Butoy! O'quvlarning ahamiyatli jihatlaridan yana biri uning tungi sharoitda ham o'tkazilganligi bo'ldi. El tinchligini asrash yo'lidagi fidoilik haqiqiy vatanparvarlik demak. Bunday fazilatning hamisha qadri baland tutilgan. Dasturimizni ana shunday el farzandlari hayotidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, milliy armiyamiz hayotiga oid voqeliklar bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Xabarlar sahifasi bilan Mavjuda Almanova. O'tayotgan har bir kunimiz milliy armiyamiz hayotiga oid yangilanish, o'zgarishlardan xoli emas. Ortda qolgan hafta ham bir qator quvonchli xabarlarga boy bo'ldi. Mudofaa vazirligi harbiy qism va muassasalarida yangi yil bayrami ko'tarinki kayfiyat bilan kutib olindi. Qish shukuhli fasl. Bu faslni ayniqsa bolajonlar intiqib kutadilar. Turon davlat harbiy teatri ijodkorlari tomonidan namoyish etilgan yangi yil sarguzashtlari nomli bayram tomoshalari ertamiz egalari bo'lgan bolajonlarga bir olam zavq baxsh etdi. Bayram arafasida vatanimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida martlarcha jon fido qilgan yurt himoyachilarining farzandlari ham e'tibordan chetda qolmadi. Ularga prezidentimiz tomonidan yangi yil sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bayram arafasida dasturxonlarimizning to'kin sochilligi noz-ne'matlarga boyligi bilan faizlidir. Yurt himoyachilarining oila a'zolari ushbu ayyomni munosib kutib olishlari uchun arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil qilindi. Mudofaa vazirligi markaziy apparatida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari uchun bayram dasturxoni yozildi. San'atkorlar tomonidan namoyish etilgan kuy-qo'shiqlar barchaga xush kayfiyat ulashdi. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligida parvoz xavfsizligi bo'yicha joriy yil sarhisobi bo'lib o'tdi. Dastlab yig'in ishtirokchilari halok bo'lgan uchuvchilarning yorqin xotirasiga bag'ishlab o'rnatilgan xotira monumenti poyiga gulchambar qo'ydilar. Shundan so'ng boshlangan yig'ilishda Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari, havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tasarrufidagi birlashma hamda harbiy qism shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Anjumanda 2019-yil davomida sohada olib borilgan islohotlar, erishilgan yutuqlar xususida fikr-mulohazalar yuritildi. Shuningdek, mazkur tizimni yanada takomillashtirish borasida amalga oshirish lozim bo'lgan masalalar muhokama etildi. Toshkent harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlardan birida yong'inga qarshi muhofaza rejasini amaliy o'rganish bo'yicha mashg'ulot o'tkazildi. Harbiy qism hududida shartli yong'in sodir bo'lganda o't o'chirish guruhi va shahar yong'in xavfsizlik xizmati harakatlari amalda bajarildi. Harbiy oilalarda tabiiy va is gazdan zaharlanishga qarshi nazorat ishlari o'tkazildi. Elektr tokidan foydalanish yo'l-yo'riqlari xususida ma'lumotlar berildi. Sirdaryo viloyati Shirin shahrida joylashgan harbiy qismlarda ham mutaxassislar tomonidan tilsiz yovdan himoyalanish, favqulodda yuzaga keladigan vaziyatlarda hamkorlikdagi kuch tuzilmalarining birgalikdagi harakatlari bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqlari o'tkazildi.
Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligi hamda vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Qurolli kuchlar akademiyasida Mardlar qo'riqlaydi vatanni qo'shiqlar tanlovining yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Ushbu tanlovda Qurolli kuchlari tizimida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar, Qurolli kuchlar xizmatchilari, harbiy xizmatchilarning oila a'zolari, shuningdek badiiy jamoalar ishtirok etdi. Ularning ijro mahorati nufuzli hakamlar hay'ati tomonidan baholab borildi. Ko'rik tanlovida ishtirokchilar saf, lirik va estrada qo'shiqlari yo'nalishlari bo'yicha o'z iste'dodlarini namoyish qilishdi. Jon baxshida qilgan onaga qasam, oliy qasam yon bu o'zingga qasam. Qizg'in o'tgan bellashuv so'ngida g'oliblar aniqlandi. Unga ko'ra, saf qo'shiqlari yo'nalishi bo'yicha g'oliblik Qurolli kuchlari markaziy ashlova raqs ansambli xonandasi Botir Hojiyevga nasib qildi. Lirik qo'shiqlar bo'yicha birinchi o'rinni Ichki ishlar vazirligi ashlova raqs ansambli xonandasi Safdor Farhod Qambarov egalladi. Qurolli kuchlari markaziy ashlova raqs ansambli xor jamoasi esa estrada qo'shiqlari yo'nalishi bo'yicha zafar qozondi. Tinchlik va osoyishtalik uchun yov yo'liga o'z jonini qalqon qilgan fidoilar qancha. Bugungi shodlik to'la kunlarda ularni yod etish buyuk qadriyat. Bugun Qurolli kuchlar tizimidagi qaysi harbiy qism yo muassasada bo'lmang, ko'zingiz ko'rimli yerga o'rnatilgan xotira peshlavhasiga tushadi. Ular bugungi tinchligimiz, farovon hayotimiz, bayramlar bayramlarga ulanayotgan dorilamon kunlarimiz uchun o'z jonini qurbon qilgan fidoilardir. 2000 yil yozda vatanimiz janubini buzib o'tishga uringan bir guruh jangarilar to'dasiga qarshi jangga otlangan martlardan biri Farg'onalik Dilshod Asanov edi. Endigina 25 bahorni qarshilagan yigit ko'nglida hali hayot nashidasini totish istagi, ezgu orzular ummoni to'lib toshardi. Ammo sher yurak o'g'lon o'z orzulardan yangi avlod orzularini ustun qo'ydi. U sizni deb, bizni deb jangga kirdi. Bayram arafasida Dilshodning bir guruh safdoshlari hamda Sharqiy harbiy okrug harbiy xizmatchilari u yashagan xonadonga kirib bordilar. Dil istiroblarida qolgan ota-ona uchun bunday tashrif katta tayanch edi. Baxtiyor xotiralar uyg'ondi. Chiniqqan, sportga qatnagan bola edi. Amakisining orqasidan harbiylikka qiziqib ketgan. Bu armiyadan kelgandan keyin 1-2 yil tabatda ishlab yurib, keyin shu harbiylikka qiziqib ketganda endi mangulikka navqiron qiyofada qolgan Dilshod Asanov ona aytganidek charchash nimaligini bilmagan, do'stlari uchun hamisha kamarbasta bo'lgandi. O'sha mash'um kunda ham Dilshod navbatdagi jangovar topshiriqni bajarib qaytadi. Biroq yangi topshiriq bilan jangovar operatsiyaga kirib ketayotgan guruhning bir harbiy xizmatchisi og'rib qolganini ko'radi-yu, dam olish haqida o'ylamay, darhol uning o'rnini egallaydi. Birga xizmat qilib yurdim men bilan. Yurib-kiribki 2000-chi yillarda mana shu Sarosiyo voqealarida mana shu voqealar bo'lib o'tdi-da keyin. Keyin madishim mumkin bu yigitni ko'rsam, haqiqiy vatan o'g'onlari mana shular bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Jasorat, mardlik, vatan, ona mehri kabi tuyg'ularga to'lib toshgan yigitni hech kim yo'ldan to'xtata olmasdi. Zero u butun vujudi bilan do'stlari og'irini yengil qilish ruhida tarbiya topgandi. Mana shunday uncha-muncha dardni tan olmay, yordamga oshiqadigan mard o'g'lon yana qo'liga qurol tutib, jangarilar yo'lini to'sishga oshiqdi. Ammo bu galgi jangovar topshiriq serjant Dilshod Asanov uchun so'nggisi bo'ldi. Chirchiqda ishlab yurganda shu bolam bir keldi, qo'li nima bo'lib? Sinib ketdi qo'li. Keyin keldi, "Voy, Dilshodjon, nima bo'ldi?" desam, "Ha, shuna bo'ldi" dedi. Keyin men esam, u qandaydir mashinada ketishayotgan paytda avariya bo'ladimi, nima bo'ladi endi, turtilgan halgi o'zini bas, o'zini saqlagani bas. Yonidagi bir insonni saqlayman deb qo'lini mashinaga tiqib, halgini saqlayman deb qo'lini mashinaga tiqqan ekan.
o'shanda qo'linima bo'lgan ekan. Keyin eshitsam, uni aytmaydi, o'zi hech ham aytmaydi. U shunaqa bo'laydi, kimga bo'lsa shu yaxshilik qilgisi kelardi. O'zi kam gap edi. Rivoyatlarga qaraganda bir yigit donishmand huzuriga kelib, "Ota, meni duo qiling", debdi. Donishmand, "Menga kirgin o'g'lim", debdi-yu yuziga fotiha tortibdi. "Nega buncha qisqa duo?" deb so'radi yigit. Donishmand, "Ey bolam, hech kim ming yoshga kirmaydi. Ammo shunday ish qilganlar borki, ularning xizmati ming yillar davomida ibrat bo'lib yashayveradi", degan ekan. Hikoyamiz qahramoni Dilshod Asanov ham juda yosh edi, ammo uning fidoiligi bugun ko'plab kitoblarga mavzu bo'lib ulgurdi. "Vatan sendan rizo o'g'lim. Mart o'g'lonlar nomi bar hayot. Vatanga fido bo'lganlarning begonasi yo'q" kabi kitoblar matbuot sahifalaridagi o'nlab maqolalar, qator-qator davlat mukofotlari, So'lim Farg'onaning Iftixor mahallasidagi Dilshod Asanov nomiga berilgan ko'cha undan yodgorlik bo'lib qoldi. Yo'q, faqat bular emas. Eng katta yodgorlik siz u bizning bayramona kunlarimiz emasmi? Biz tilga olgan rivoyatda aytilganidek, xalq uchun, el uchun jon fido qilgan mardlar hamisha tirik. Chunki ular yerga emas, vatan degan har bir inson yuragiga ko'milgan. Qurolli kuchlarimizning muhim tizimlaridan biri Milliy gvardiya sanaladi. Chunki Milliy gvardiya jamoat tartibi va osoyishtaligini ta'minlashga, vatanparvar yoshlarni tarbiyalashga katta hissa qo'shmoqda. Joriy yilning 15 dekabrdan 2020 yil 15 yanvariga qadar mamlakatimizda vatanparvarlik oyligi o'tkazilmoqda. Xususan, oylik davomida maktabgacha ta'lim va umum ta'lim muassasalari, litsey va kollejlarda tahsil olayotgan yoshlarda vatanparvarlik tuyg'ularini yanada oshirishga katta e'tibor qaratilgan. Shunisi e'tiborga molikki, mazkur tadbirlarda yurtboshimizning 5 ta muhim tashabbuslarida qo'yilgan vazifalar ijrosi amalga oshirilyapti. Jumladan, Andijon viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi tomonidan Andijon tumanidagi maktab o'quvchilari bilan "Men ham harbiy bo'laman" mavzusida o'tkazilgan tadbirda bunga amin bo'lish mumkin. Unga 300 ortiq o'quvchi yoshlar jalb qilindi. Vatan himoyachilariga bag'ishlangan badiiy kecha hamda sport musobaqalari tashkil qilindi. 15-dekabrdan 15-yanvarga qadar harbiy vatanparvarlik oyi deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan hududdagi 31 maktab o'quvchilari, Milliy gvardiya hamda mana shu ichki ishlar sektori rahbarlari, xalq ta'limi, mahalla hamkorligida juda katta tadbir o'tkazilyapti. Men o'zim ona sifatida bir g'ururga to'ldim. Maqsadimiz har bir yoshlarni, O'zbekiston farzandini yurtiga sadoqatlik, mehr muhabbatlik, chiniqqan sarhatlarini qo'riqlashda o'zini hissasini qo'shadigan yigit qilib tarbiyalash maqsadimiz. Shu kabi tadbirlar Farg'ona, Sirdaryo, Navoiy, Buxoro, Surxondaryo viloyatlarida ham o'quvchi yoshlar o'rtasida o'tkazildi. Jizzax viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi tomonidan Sharof Rashidov tumanidagi 59 maktabda o'tkazilgan armiya yoshlari nigohida deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirda 400 nafarga yaqin o'quvchilar ishtirok etdi. Qoraqalpog'iston Respublikasidagi harbiy xizmatchilar tashabbusi bilan esa "Hech kim mehr va e'tibordan chetda qolmaydi" shiori ostida Xo'jayli tumanida joylashgan 1-sonli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari holidan xabar olinib, ularga sovg'a salomlar ulashildi. Qarshi shahridagi gimnastika sport saroyida tashkil etilgan musobaqa vatan taraqqiyotiga hissa qo'shaman degan maqsad ostida sportchi yoshlarni bir joyda birlashtirdi. Men 3 yoshimdan beri gimnastika qatnayman. Men Surxondaryo viloyatidan 2-chi o'rinni olib keldim. Katta bo'lsam Osiyoga chiqmoqchiman. 1-chi o'rinni olmoqchiman. Mazkur tadbirlar Toshkent shahri va Toshkent viloyatida ham davom ettirildi. Milliy gvardiyaning Toshkent shahar boshqarmasida 3 avlod uchrashuvi o'tkazildi. Qizg'in o'tgan suhbat jarayonida faxriylar o'quvchi yoshlarga o'zlarining hayotiy boy tajribalari va o'g'itlari bilan o'rtoqlashdi. Yunusobod tumanida joylashgan 5-sonli maktabda tashkil etilgan tadbirda o'quvchilarga yong'in xavfsizligi va yo'l harakati qoidalari, tabiiy ofatlar yuz berganda harakatlanish, tabiiy gazdan xavfsiz va oqilona foydalanish, baxtsiz hodisalar sodir bo'lganda birinchi tibbiy yordam ko'rsatish kabilar soha mutaxassislari tomonidan ko'rgazmali vositalar orqali ko'rsatib berildi. Shuningdek, Milliy gvardiyaning Toshkent viloyatida joylashgan alohida vazifalarni bajaruvchi brigadasi harbiy xizmatchilari tashabbusi bilan Yunusobod tumanidagi maktablarda yoshlarni milliy armiyamizning bugungi kundagi kuch qudrati bilan tanishtirilib, qurol-yarog'lar namoyishlari tashkil etildi. Bizning maktabimizda O'zbekiston Qurolli kuchlarining 28 yilligi va vatanparvarlik oyligi
doirasida bo'lib o'tgan tadbirda o'zimizga kerak bo'lgan juda katta taassurotlarga ega bo'ldik. Bizlarni ishlatadigan qurol aslahalari bilan tanishtirdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Harbiy xizmatga qiziqishimiz, vatanga muhabbatimiz yanada kengaydi. Albatta, vatanparvarlik oyligi munosabati bilan yurtimiz bo'ylab Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar armiya va xalq yakdilligini mustahkamlashda hamda yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda shijoat va mardlik tuyg'ularini uyg'otishda muhim ahamiyat kasb etadi. Vatanparvarlik oyligiga bag'ishlangan shu kabi ishlar respublikamizning barcha hududlarida qizg'in davom etmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan Termiz shahridagi 3-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati shiori ostida tinchligingga jonim fido muqaddas vatanim nomli ma'naviy ma'rifiy va sport tadbirlari tashkil etildi. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga qaratilgan uchrashuvlar prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusni qamrab oldi. Tadbirda dastlab o'g'il-qizlarning kitob mutolaasiga bo'lgan mehri, ishtiyoqi sinovdan o'tkazildi. Unda o'g'il-qizlar vatan haqidagi o'zlarining taassurotlari, qarashlarini she'rlar orqali namoyish etdilar. O'quvchilar bilan kechgan do'stona suhbatlar davomida soha xodimlari o'quvchilik davrlarini xotirlab, yurtimizning bugungi armiyasi hamda harbiy xizmatchilarga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar haqida gapirib berishdi. Shuningdek, maktabda o'quvchilar uchun tikuvchilik, pazandachilik, to'qimachilik, rassomchilik, kompyuter savodxonligi va ayniqsa sport kabi to'garaklarning yo'lga qo'yilganligi, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazib, qo'shimcha hunar o'rganishlarida muhim omil bo'lmoqda. Ayniqsa o'quvchilar tomonidan yaratilgan milliy ramzlarimizni ifoda etuvchi turli to'qimachilik va kashchachilik ko'rgazmalari tashrif buyurgan mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Tadbir doirasida o'quvchilar o'rtasida sportning basketbol, voleybol, shaxmat kabi turlari bo'yicha musobaqalar tashkil etildi. Ushbu bellashuvlarda yoshlarning iste'dodlari yana bir bor namoyon bo'ldi. Yoshlar o'rtasida Milliy gvardiya faoliyatini aks ettiruvchi rasmlarni chizish bellashuvida esa ularning mahoratlari yaqqol ko'zga tashlandi. Mana bugun Milliy gvardiya xodimlari tomonidan maktabimizda yoshlar bo'yicha 5 ta tashabbus doirasida turli xil tanlovlar tashkil etildi. Bu madaniy, ma'rifiy va sport musobaqalarida g'olib bo'lgan yoshlar esdalik sovg'alari bilan hamda faxriy yorliqlar bilan, diplomlar bilan taqdirlanishdi. Ushbu tadbir bizda juda katta taassurot qoldirdi. Yakunda musobaqalarda g'olib bo'lgan iqtidorli o'quvchilarni taqdirlash tadbiri bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar mamlakatimizda yosh avlodni ma'naviy barkamol inson etib tarbiyalash, bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazishni tashkil etish, ularning san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga bo'lgan qiziqishlarini oshirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganligini ta'kidlashdi. Bir guruh iqtidorli o'quvchilar Milliy gvardiyaning 1-, 2- va 3- darajali diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shundan so'ng o'g'il-qizlar tomonidan vatanni maxt etuvchi kuy-qo'shiqlar, raqslar namoyish etilib, tadbir qatnashchilariga xush kayfiyat ulashildi. Albatta, vatanparvarlik oyligi munosabati bilan yurtimiz bo'ylab o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar armiya va xalq yakdilligini hamda yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda shijoat va mardlik tuyg'ularini uyg'otishda muhim ahamiyat kasb etadi. Milliy gvardiyaning Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari tashabbusi bilan Marlon shahridagi 1-chi mehribonlik uyida vatanparvarlik oyligi doirasida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda bolajonlarga harbiy xizmat to'g'risida ma'lumotlar berish bilan birga ularga boy ma'naviy oziqa bo'lgan adabiyotlar taqdim etildi. Uchrashuv yakunida qurol asrahalari bilan amaliy mashg'ulot ko'rgazmalari ham bo'lib o'tdi. Jarayonni bevosita guvohi bo'lgan o'quvchilarning harbiy sohaga, milliy armiyaga qiziqishlari yanada ortdi. Ko'rgazmada chiqishlari juda zo'r bo'ldi. Qo'l jangi usullaridan foydalandi, hamma yoqda ko'rdik, yaxshi. Mana yangi qurol aslahalar ko'rdik. Avtomobillar yangi. Eng yangi qurol aslahalar ko'rgazma qilindi. Bizda ham yoshligimizda harbiylikka qiziqish bo'lgan, hozir yana ham qiziqishimiz yuqorilab ketdi. Kelgusida shu sohani albatta egallaymiz. Kamolga yetayotgan yoshlar ongida vatanparvarlik tuyg'usini shakllantirish maqsadini o'zida mujassam etgan yoshlar festivali Guliston shahridagi 1200 nafar o'quvchilarni qamrab oldi. Mamlakatimizning mudofaa salohiyatini namoyon etgan harbiy texnika va qurol aslahalar Sirdaryo viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi tomonidan namoyish etildi. Tadbir doirasida yig'ilganlarga badiiy chiqishlar, ko'rgazmali namoyishlar ham taqdim etildi. Shuningdek, vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati umumiy shiori ostida Chirchiq shahar yoshlar markazida buyuk jahongir Sohibqiron Amir Temurning davlat boshqaruvi, ilm-fan taraqqiyoti va harbiy san'atini rivojlantirishga qo'shgan hissasi mavzusida tarixchi olimlar, fan arboblari, jahon va olimpiada chempionlari hamda o'quvchi yoshlar bilan avlodlar uchrashuvi, ma'naviy ma'rifiy kechasi va prezidentimizning 5 ta muhim tashabbuslarini hayotga tatbiq etishga bag'ishlangan amaliy tadbir o'tkazildi.
O'quvchilar bilan suhbat bo'ldi. O'quvchilarni haqiqatan ham ko'rib turibmiz, ko'zlari yonib turibdi. Sportda ham butun dunyo tan oldiki, mana jahon chempionlari, olimpiada sovrini, olimpiada chempionlari chiqdi mana Rio de Janeiroda. Hammamizning xabarimiz bor. Bokschilarimiz, judoistlarimiz juda yuqori natijalarni qo'lga kiritishdi. Mana shularni biz ana shuni o'sib kelayotgan yoshlarimizga bugun suhbat qildik, savol-javob qildik. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Chirchiq shahar bo'limalari mutaxassislari tomonidan Chirchiq shahridagi o'quvchi yoshlar va muddatli harbiy xizmatchilar bilan ingliz tili, kompyuter texnologiyalari, rasmchilik, sport yo'nalishlarida ko'rgazmali amaliy mashg'ulotlar tashkillashtirildi. Shu bilan birga taniqli sportchilar tomonidan dzyudo, boks turlari bo'yicha master-klasslar o'tkazildi. Bu albatta yoshlarni sportga bo'lgan qiziqishlarini ortirgan bo'lsa, tarixchi olim va fan arboblari bilan uchrashuvlar esa yoshlarda vatanparvarlik ruhini oshirib, buyuk ajdodlarimizning boy ma'naviy merosdan faxrlanish tuyg'usini shakllantirgan bo'lsa, mazkur tadbirlarning davomi sifatida Olmazor tumanidagi 249 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 350 nafarga yaqin o'quvchi yoshlar ishtirokida men ham harbiy bo'laman mavzusida tadbir o'tkazildi. Unda o'quvchi yoshlarga Milliy gvardiya harbiy texnik institutiga o'qishga kirish tartibi tushuntirilib, bukletlar ulashildi. Kursantlarning qo'l jangi usullari namoyishi bilan birga institut orkestr jamoasi va Alvon baridlar badiiy havaskorlik ansambli tomonidan vatanparvarlik mavzusidagi kuy qo'shiqlar ijro etildi. Harbiy xizmatchilar orasida iste'dod egalari juda ko'p. Ayniqsa, bayramlar arafasida davraga san'atkorlar yo so'z ustalari qo'shilib qolsa bormi? Ularning noyob qirralari darrov yuzaga chiqadi. Ko'rsatuvimizda esa yangi sahifani tomosha qiling. Askar xandasi. Marhamat. Ruxsat edingiz o'rtoq kapitan. Ruxsat. O'rozim, yana nima bo'ldi senga? O'rtoq kapitan, men boshqa vizitga o'tkazdim, iltimos lekin. O'rozim, senga nima yetmaydi o'zi, ha? Ya bu bog'chami senga bu armiya? Hali xolasang, u vizitga o'tasan, xolasang, bu vizitga o'tasan. Men ular har kim to'y-to'y o'ynasam bular. Men qo'limga etikni berib qo'yib, video olsam deb aytardi menga. Yaxshi-yu, o'rozi. A to'y, xursandchilik, har kun bayram ko'rasan. Yaxshi-yu. Yaxshilikka yaxshi, o'rtoq kapitan. Lekin ertasi kuni to'yning diskini so'rayapti mendan. Ekslan. Roslan. Erkin. Hurmatli askarlar. Orangizda qo'shiqni musiqani sevadiganlar bormi? Bu tushunda. Musiqani sevadiganlar bir qadam oldinga? Men. Bu hozir. Demak, siz boshchiligingizda mana bu ikkovi, ya'ni uchovingiz hozir yer to'laga tushib, pianinani olib, 4-chi qavatga mana xonamga olib chiqamiz. Tushunarlimi? Bu tushunda. O'y, ya. Qadam. Bas. Bebaho ne'matimiz bo'lgan tinchligimizni asrayotgan mard yigitlarni va barcha-barchani qo'shaloq bayramlar bilan yana bir bor tabriklab, ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Har bir kunimiz bayramona o'tsin. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Xayr, omon bo'ling.